Siz bugün e'tibor qilmayotgan va oddiy nigoh bilan qarayotgan ushbu holatlar farzandlaringiz hayoti uchun qay darajada xavf tug'dirayotganligini anglamayotgan bo'lishingiz mumkin. Biroq sizda hamon bu xavf-xatarga chek qo'yish imkoni bor. Bu imkonni qo'lingizdan boy berganingizda esa dod voy qilishga kech qolgan bo'lasiz. Maktab o'quvchisisiz. Voya yetmeye yaş hesaplanasız. Kalaversine yolaşı taşışmışsınız, yolaşılama taşına kadar. Buna hafsızlığı için kim cevap verirdi? Ağır akıbetli yol transport kodasasına uçarsanız niçin buladı? Kim cevap verirdi ona? Hazır üzerinizden bir yaş kette tecrübesi adam mı çakıramız? Yaxşı mı üzerinizden bir yaş kette adam mı çakırıp şu adama beraberimiz? Düşündünüz mü? Bizden de maksadımız cerimeye tartış. Ya ki bu masam bir başka halet demez. Bizden de maksadımız hafsızlığınız. O'z ko'zingiz bilan guvohi bo'lib, to'g'ri xulosaga kelishingiz uchun mototransportlar bilan bog'liq sodir etilgan yo'l transport hodisalarining tasvirlarini namoyish qilishni ma'qul ko'rdik. Ogoh bo'ling. Xavf-xatarga to'la yo'llarda qoidalarni tushunmaydigan yaqinlaringizni qurbon bo'lishidan asrang. Assalomu alaykum, hurmatli harakat ishtirokchilari. Bilamizki, bugungi kunda yo'llarda voyaga yetmagan yoshlar hamda qoidalarni o'zlashtirmagan xotin-qizlarimiz tomonidan mototransport vositalarini qo'pol ravishda boshqarish holatlari juda ko'p uchramoqda. Ota-onalarning voyaga yetmagan farzandlariga hamda yo'l harakati qoidalarini to'liq bilmaydigan ayol yoki qizlarimizga mototransport vositalarini boshqarishga ruxsat berayotganliklari va bunga e'tiborsiz qarayotganliklari sababli yo'llarda turli ko'rinishdagi yo'l transport hodisalari sodir bo'lmoqda. Hurmatli yurtdoshlar, ota-onalar, sizga shuni murojaat qilmoqchimizki, mamlakatimizda mavjud qonun-qoidalarga va jamiyatda yurish-turish qoidalariga qat'iy amal qilishingizni, voyaga yetmagan farzandlaringizga hamda malakaga ega bo'lmagan qoidalarni o'zlashtirmagan xotin-qizlarimizga mototransport vositalarini bermasliklaringizni so'rab qolamiz. Shuni unutmaylikki, bunday e'tiborsizlik va xatolikka yo'l qo'yishingiz ayanchli yo'l transport hodisasi kelib chiqarishiga sabab bo'lishi mumkin. Misol uchun, viloyatimizda bir oy mobaynida aynan mana shu mototransport vositasi bilan bog'liq 3ta yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan bo'lib, ularda o'lim va tan jarohati bilan bog'liq holatlar kuzatildi. Buning oqibatida kimdir yaqinlaridan ajralgan bo'lsa, yana kimlardir bir umrga nogiron bo'lib qolmoqda. Shunday ekan, barcha harakat ishtirokchilaridan murojaatimizni to'g'ri qabul qilgan holda mazmunni anglashingizni, o'zingiz va o'zgalar hayotini xavfga qo'ymasligingizni, yo'l harakati qoidalariga amal qilishingizni va atrofdagi barcha harakat ishtirokchilariga xalaqit bermasligingizni so'rab qolamiz. Hurmatli yurtdoshlar, o'zingiz va yaqinlaringizni asrashda bizga ko'makdosh bo'lib, yo'llarda to'g'ri harakatlaning.